Nega Ahad Qayumga nisbatan chora ko'rilmayapti? Xabaringiz bor, shoir va rejissyor Ahad Qayum barchaning e'tiborini o'ziga qaratish uchun o'z hamkasblari bilan janjallashmoqda. Ushbu ogohlantirishga qaramay, rejissyor o'tgan haftada yana bir mojarolar ichida qoldi. Ijtimoiy tarmoqlarda Ahad Qayum aktrisa Halima Ibragimova bilan janjallashayotgani aks etgan video tarqaldi. Ta'kidlash joiz, ushbu hodisadan so'ng aktrisa va rejissyor ommaviy joydagi bezorilik uchun jazolanishi mumkin. Ushbu mojaro haqida hozircha huquq tartibi organlari hech qanday bayonot berishmadi. Biroq ko'p insonlar shou-biznes vakillarining jazolanishini xohlamoqda. Eslatib o'tamiz, avvalroq Ahad Qayum Aziz Rametov bilan ham janjallashgandi va bu uchun ogohlantirilgan edi.